Assalomu alaykum hammaga. Bugungi navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Darsimizni boshlashdan oldin o'tilgan mavzularni kelinglar ozgina bo'lsa ham, qisman bo'lsa ham takrorlab o'tamiz. Demak, oldingi darsimizda biz o'tgan edik kishilik olmoshlari hamda to be fe'li. Kishilik olmoshlari bular I, you, he, she, it, we, you, they, ya'ni men, siz, u, o'g'il bolaga nisbatan, qiz bolaga nisbatan u, jonsiz predmet va hayvonlarga nisbatan u, biz, sizlar, ular va ular bilan birgalikda qaysi to be fe'li kelar ekan? I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Ya'ni I kishilik olmoshi bilan are to be fe'li birga kelmas ekan yoki you kishilik olmoshi bilan am to be fe'li birga kelmas ekan yoki he kishilik olmoshi bilan am to be fe'li birgalikda kelmas ekan. Har bittasini o'zini qonun qoidasi bor ekan. Qaysi kishilik olmoshi qaysi to be fe'li bilan birgalikda kelishi. Hozirgi o'tadigan mavzumiz biz mana shu kishilik olmoshlari va to be fe'li bilan birgalikda keladigan gaplar tuzamiz. Ya'ni gap tuzishni boshlaymiz. Xo'p, siz bu jadvalga yana bir bor yaxshilab qarab oling. Chunki hozirgi gap tuzishimizda ushbu jadval juda ham kerak bo'ladi. Men tayyor qilib yozib oldim gaplarni. Kelinglar shifokor degan so'zni olamiz. Shifokor degan so'zni hamma gaplarda turlab chiqamiz. Demak, I, men. Kishilik olmoshi. Demak, I, men shifokorman. I, demak, I kishilik olmoshi bilan eslab qoling. I kishilik olmoshi bilan am to be fe'li kelardi. Demak, hozir men shifokorman deb tuzatgan gapimizda to be fe'li am keladi. I am a doctor. I am a doctor. Men shifokorman. Keyingisi, siz shifokorsiz. You bilan qaysi to be fe'li kelar edi? Demak, you kishilik olmoshi bilan are to be fe'li keladi. You are. You are a doctor. You are a doctor. Keyingisi, siz shifokorsiz. Kechirasiz, demak, keyingisi u shifokor. O'g'il bolaga nisbatan he ishlatiladi, qiz bolaga nisbatan she. Demak, o'g'il bolaga nisbatan u shifokor demoqchi bo'lsangiz, he is a doctor. Qiz bolaga nisbatan ham she is a doctor. Alohida alohida yozib o'tirmadim. Endi it kishilik olmoshi tarjimasi hayvonga nisbatan ishlatilarda u deb yoki jonsiz predmetga nisbatan. It is a doctor. E'tibor berganlaringizdek, u shifokor degan tarjimani beryapti. Albatta, bu gap grammatik jihatdan to'g'ri, lekin ma'no jihatdan noto'g'ri. Chunki hayvonda yoki jonsiz predmetni shifokor bo'lgan hech kim hech qayerda ko'rmagan. Shuning uchun bu gapni xato hisoblaymiz. Kelinglar itga boshqa gap tuzamiz. It olma, kishilik olmoshiga. Misol uchun, it is a dog. Demak, u it. Keyingi gapimiz we, kishilik olmoshi. We, bizlar shifokorlarmiz. We are doctors. Keyingisi, sizlar shifokorsizlar. You are
doctors va ular shifokorlar they are doctors. Xo'p, ko'rib o'tganingizdek, biz dubay fe'li hamda kishilik olmoshini birgalikda qo'shib gaplar tuzdik. Siz ham oldingi darsimizda oson so'z yodlaymiz degan videorolik ham bor edi. Agarda u yerdagi so'zlarni yodlagan bo'lsalaringiz, o'sha so'zlardan bittasini tanlab, har xil gaplarda turlab gap tuzishingizni tavsiya qilardim. Kommentariyada kutib qolaman. Kimda kim qiziq bo'lsa ingliz tili o'rganish, o'rganishga qiziqsa, gaplar tuzib qoldirsin. Xatolar bo'lsa tekshiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.